Yine Afganistan'daki fabrikaların 5000 tonaga zarfiyeti bor şunu çıkarışka. Hazır 1000 tonu çıkaradı. 4000 ton yine zaruratı nefti Afganistan'da bor. Qancha odamlarga ish o'rinlari yaratilgan? Qancha odamlar ishga kirgan? 2800 adam şu 2500'den 2800 adam geçe şu fabrikalarda hazır işlaydı. Endi bu davlat budjasiga qanday manfaat keltiradi? Buni endi siz aytyapsiz, ishlaringiz ko'paygan ekan, garchi bu xususiy faoliyatlar. Har kuniga yana kamida 5 lak dolar davlatga tavl bo'ladi. Bir oyda qarang 5 lakdan 15 million dolar davlatga avoid keladi shu yerdan. 15 million dolar oyga davlatga hozirgacha chiqayotgan neftidan davlatga avoid keladi. 15 million dolar bir oyda. Odamlar suhbat qilganimizda aytyaptirki, bir oz sifati yaxshi emas, bu ob-havoga ham ta'sir qo'yadi, fabrikalar zamonaviy asbob-uskunalar bilan unchalik jihozlanmagan deydi. Fabrika men ham aytmayman kishiga unda fabrikahoy jahoniy baynalmilaliy day qilib chiqaradi sifati ozgina 2 daraja 3 daraja o'sha tellardan farqi bor ko'p yaxshi til chiqaradi sifatli ozor bozorda ham o'sha kelayotgan xorijiy tel bilan bu telni sotilishida 10 dollar farqi bor agar undoq sifati kam bo'lsa mardum biladi har fabrika har tongi tellarda hozir shu ko'raykon telni sifatini ko'raykon narsalari bor laboratoriyalar bor besifat bo'lsa ular buni olishmas edi degan bu o'z tavlidoti dohilimiz mana aytmaymanki unda jahoniy fabrikalardan masalan Rossiyada bor katta katta fabrikalar bor ularcha emas ulardan 1 daraja 2 daraja farqi bor bo'lsa ham ko'p yaxshi ish beradi yaxshi tel o'zi Hukumat agar sizlarga zaminani musoid qilsa, ko'p tel qazib chiqarilsa, butun shu Afg'oniston ehtiyojini qoniqtira olasizlarmi? inshaalloh fabrika dohili 80% 70% Afg'onistonni xudkifo qilib biladi. Yani hozir necha fiksat Afg'onistonda ishlab chiqarilgan shu Afg'onistonda proses bo'lgan tel bozorga va necha fiksat shu mardum ehtiyojini qoplayaptir. Ehtimoli bor 25%, 28% Afg'onistonni ehtiyoji shoyd yaxshi davom qilgan bo'lsa. Bizlar ham endi ohista ohista o'zimizni standartlari baynalmilalliga barobar qilishga hop shu davlatdan ham taqozomiz shu ohista ohista bu fabrikalarni oyoq ostida to'xtatish uchun yana chohoy naftni ko'paltirsalaru bizlar zaruratimiz bor hozir 15 kunda 10 kun 1 oyda 20 kun o'chiq to'xtaydi fabrikalar 10 kun ishlaydi nimaiku istixroj kam fabrikalarni tavlidoti ko'p yani davlatdan xohishimiz shu vaqtroqda shuni istiqrorni ko'paltirib shu fabrikalar tavlidi dohili ko'paysa ham davlatni foydasi ham millatni foydasi Buni endi siz aytyapsiz, ko'proq imkoniyat yaratilsa, tashqaridan ham xom nafta olib kelib, ichkarida buni qayta ishlab proses qilib qilsa, proses bo'lsa deyapsiz, qanchalik ish zaminlarini yaratadi mardum uchun va qanchalik foydali? mo'tarvon neftini toshiydi hop tahliya keltirib fabrika tushirayotganlar injenerroyi varzida Afg'onistonda yaxshi yaxshi o'qigan bolalar ishga tushadi hozir fabrikalarda ko'pisi har fabrikada 5 ta 6 ta turklar bor ruslar bor o'zbekistonliklar bor shular ham ishlab to'xtabdi shularni o'rniga o'rganadi bolalar hammasi ishga tushadi ko'p foyda bo'ladi bu aytib to'xtasam sizga 5-6 ming kishidan ko'p ishga tushadi.